Do'stlar, endi dunyoni любой joyiga borib turib, uyingizda haroratni bemalol регулировка qilsangiz bo'ladi. 20, 30, 40 pasaytirib bo'ladi. Bu oddiygina telefon orqali uyingizda mana shunaqa aqlli котёл lar boshqarib o'tiradigan bo'ladi. Bu aqlli котёл larimiz qolgan котёл lardan jihati, bitta telefon orqali любой narsani boshqarsangiz bo'ladi. Xohlaysiz suvni, xohlaysiz gazga, xohlaysiz o'tinga, xohlaysiz ko'mirga ham bemalol boshqarsangiz ham bo'laveradi. Bu pozitsiyasiga qarab turib, xohlaysiz kelishgan holatda qo'yib berishadi, xohlaysiz kerak bo'lsa umuman qo'yib berishmaydi. Eng zo'r tomoni, do'stlar, mana bu yerlari asosiy горелка yonadigan joylari, bu yerlar чугун li bo'ladi, xohlasangiz temirli qilib berishaveradi. Narxlari keladigan bo'lsa, 749 dollardan boshlab 150 kvadrat metrli ag'i yuqorilib ketaveradi, do'stlar. Miyasi keladigan bo'lsa, miyasi o'zi заводской stabilizator, kirib chiqish joylari и undan tashqari bunkerlar bor. Bunkerlar ichida esa mana shunaqangi сетка lar bo'ladi. Орешка, любой narsa yonadigan bo'ladi. Zo'r tomoni, do'stlar, заводской holatda motorlarni o'rnatib berishadi, faqatgina kelishgan holatda bo'ladi, do'stlar. Kimga mana shunaqangi aqlli котёл larimiz kerak bo'ladi do'stlar, pastda nomerlar qoldirib aloqaga chiqaversa, biz hozirgi kunda Farg'ona viloyati, Dang'arada Nur Texno Group turibmiz. Pastda nomerga aloqaga chiqib, soqqani bosganlardan olsangiz, chiroyli narxlarda kelishgan holatda qilib berishadi.